oldin sizlarga qaytarish bo'lyapti. Muslimalarga boshlanish bo'lyapti. Biz oldin sonlarni nimalarga bo'lib oldik? Biz sonlarni biz ikkiga bo'lib oldik. Raqamlar va sonlar deb oldik. Raqamlar qaysilar edi? Raqamlar bular 0 dan tortib nechigacha? 9 gacha. Nechta raqam bor? 10 ta raqam bor. Endi son degani birdan boshlab mana shu raqamlar ishtirokida 1 2 3 4 5 6 7 8 9 shularni ikkala hammasini aralashtirib yo bittasidan qo'shib turib nima qilyapti? Raqamlar asosida nima tashkil qilyapti? Sonlarni biz tashkil qilyapmiz. Bu sonlarni biz yana qanaqa sonlarga bo'lib oldik? Biz bu sonlarni oldida ishorasi bo'lsa, minus ishorasi bo'lsa, manfiy sonlar dedik. İşarası yo'q bo'lsa, nima sonlar deb oldik? Musbat sonlar deb oldik. Musbat sonlar. Bundan keyin biz yana sonlarni qanaqa sonlarga bo'lib oldik? Akmalda qanaqa sonlar bor edi yana? Qarz. Yo'q, bu qarz mana manfiy qarzimiz musbat. Yana nimaga bo'lib oldik? Mashhur sizlarning yana sonlarni qanaqa sonlarga bo'lib olsak bo'ladi? Hali ko'proq sonlarni 2, 4, 6, 8 qanaqa sonlar? Juft va tog' sonlarga bo'lib oldik. Juft sonlar degani bu 2 ga bo'linadigan sonlar, ya'ni 2, 4, 6, 8, 10, 120 bo'lib bu juft son. Va yana qanaqa son bor edi? Tog' son, ya'ni 1, 3, 5 7, 11, 41, 21, 33 bo'lib ketaveradi. Demak, bu ham yana nimalarga biz xuddi haligi odamlarni o'g'il bola, qiz bolaga ajratganimizdek, undan keyin o'g'il bolalarni ham yana yoshi kattalar, yoshi kichkinalarga nima qilib bo'lib ketyapti. Endi undan tashqari yana bitta narsa bor. Bu sonlarni yana juft toqligiga qarab, manfiy musbatligiga qarab bo'ldik. Va yana bittasi tub va murakkabligiga qarab bo'lib qo'yamiz. Mashhur tub va murakkabligiga nimalar misol keltirsa bo'ladi? Qanaqa edi bu? Tubga. 7. Tubga 7 ni misol keltiryapti. Nima uchun 7 ni misol keltiryapti? Tubni asosiy belgisini bilib olinglar. Mohiyati tub sonlar faqat o'ziga va biriga bo'linadi. Mana 2 o'ziga va biriga bo'linadi. 3 o'ziga va birga bo'linadi. Endi nima kelyapti? 4 kelyapti. 4 nechiga bo'linadi? 2 ga bo'linadi. Shuning uchun 4 ni tub son deyolmaymiz ekan, u qanaqa son bo'lar ekan? Murakkab son bo'lar ekan. 3 bo'ldi. 5 tub son. 6 chi? murakkab. Chunki u nechiga bo'linadi? 2 ga va 3 ga bo'linadi. Endi 7 da yo'q. 8 chi? 2 ga, 4 ga, 8 ga. Qaranglar, shunaqa bo'ldi. Endi 9 3 ga bo'linadi. Shuning uchun bu ham murakkab son ekan. Shundan sizlarga bitta qoida kelib chiqadi musulmonlar, doim esinglarda tutsin. Juft son hech qachon tub bo'lmaydi. Chunki u nechiga bo'linadi? 2 ga bo'linadi. Shuning uchun juft son hech qachon tub bo'lmaydi. Endi 2, 3, 5, 7, 9, 10 chi? 10 tubli murakkab 2 ga bo'linadi. 11 endi o'ziga bo'linadi, xolos. 12 3 ga, 4 ga, 5 ga va 6 ga bo'linadi. Endi 13 bo'lsa o'ziga bo'linadi. Demak, bular 2, 3, 5, 7, 11 lar nima ekan Mustafa? O'ziga bo'linadi. Shuning uchun ular tub. Bilsanglar, turibdi, tub bo'lib qolibdi deydi, bilasizlarmi? Tuppagan anaqa tuppay bo'lib qolibdi deb suvsiz bo'lib qoladi, bilasizlarmi? Turib yeganmisizlar siz? Oshga qo'shib, acha turibdi, suvsiz bo'lib qolsa, tub bo'lib qolibdi deydi. Sizlar endi suvligini yegansizlar. Ba'zi bir turiblar, haligi suv qochib turib, ko'p tursa, tub bo'lib qoladi. Valini suv qochib ketgan nima bo'lib qoladi? Shuni tub bo'lib qolibdi deydi. Ya'ni bu tub degani kallanglarda qolsa, nima bo'lar ekan musulmon? O'ziga va birga bo'linar ekan, xolos. Boshqa hech qanaqa songa nima bo'lmaydi ekan? Bo'linmaydi ekan. Mana 77 kelyapti. 7 ga bo'linadi, 11 ga bo'linadi. Shuning uchun bu qanaqa son ekan? Yo'q,
tub emas, murakkab bo'ladi. Tushundingizmi? Xo'p, 33 chi. Chunki 3 ga bo'linadi. Agar faqat 1 ga bo'linganda, misol uchun 29. O to'qsonga 21 ni 33 qo'shib qo'yish. Ha? 90da? 33 topmi? 33 tog'mi, juftmi? Bo'lmadi. Nechiga bo'ladi? 33 bo'lmadi. Ha, toq degani nima degani edi? Toq degani shunda sizlar bir-biridan farqini tushuninglar. Juft degani faqat 2 ga bo'linsa bu juft bo'ladi. 2 ga bo'linmasa bu nima bo'lar ekan? Toq bo'lar ekan. Bu toq degani bilasizmi nima degani? Mana qaranglar, biz futbol o'ynayapmiz. 5 ga 5 o'ynaymizmi? Nechta odam bo'ladi? 10 ta. Nimamiz? Juft bo'lamizmi? Ikkosi juft bo'ladi. Endi biz 9 ta odam borgan bo'lsak futbolga, bu qanaqa bo'ladi? 4 ga 5 bo'lib qoladimi? Bitta nima bo'lib qolyapti? Toq oshib qolyapti. Xuddi shunaqa narsa. Juft degani ikkosi bir-biriga nima bo'lishi kerak? Ravno, ya'ni teng bo'lishi kerak. Mana 28 14 bo'ladi. Demak, ikkalosi nima bo'lyapti? Juft bo'lyapti. Lekin 33 ta olsangiz, 33 ta odam borgan bo'lsa, 2 ta komanda qiladigan bo'lsangiz, 16 ga 16 bo'lib, bir kishi asli bunga o'xshab chekada nima bo'lib ketadi? Qoladi. Tushundingizmi? Toq bilan juft. Tub son bilan murakkab son almashtirib qo'ying. Bu juft toq degani umuman boshqa narsa. Mana qaranglar. Hozir Mashhurbayda savolidan keyin sizlarga aytaman. Juft toq degani umuman boshqa narsa. Agar son eshitinglar 2 bilan 4 bilan 6 bilan 8 bilan 0 bilan tugasa, bu son qanaqa son ekan? Juft son. Agar son 1 bilan 3 bilan 5 bilan 7 bilan 9 bilan tugasa, bu son qanaqa son ekan? Toq son bo'ladi. Uni yopdikmi? Uni kitobini nima qildik? Yopdik. Tugatdik. Ya'ni biz sonlarni qiz bola, o'g'il bolaga qashti shunaqa qilib ajratib oldik. Endi boshqacha tomoniga olyapmiz. Biz ularni endi songa bo'linishiga qarab turib olyapmiz. Bo'linishiga qarab turib olsak, biz ularni nima-nimaga ajratib olamiz ekan? Tub va murakkabga ajratib olamiz ekan. Agar son muslima o'ziga va 1 ga bo'linsa, faqat shu ikkosiga bo'linsa, bu son nima bo'lar ekan? Turubga o'xshab tub bo'lar ekan. Agar bittadan oshsa 2 gami, 3 gami, 11 gami nechiga bo'linib qolsa, bu son nima bo'lar ekan? Murakkab son bo'lib qolar ekan. Tushundinglarmi? Bir tub ham murakkab ham son emas. Tushundinglar? Tub sonlar nechidan boshlanib ketar ekan? 2 dan boshlanib ketar. Endi bundan keyin sizlarga keladigan narsa aytadiki, sizlarga masalalarda prezident maktabiga kirganda yo bo'lmasam mana imtihonlarda sonlarni tub ko'paytiruvchilarga ajrating desda, esinglarda manaqaga bo'lib ketadi. Mana 24 deyapti. Tub ko'paytiruvchilarga ajrating desa, mana tub ko'paytiruvchilar tublarni birinchisi necha bilan boshlayapti? 2 ga bo'laman 12, 2 ga bo'laman 6, 2 ga bo'laman 3. Endi qaranglar, 3 ga 2 ga bo'linadimi? Yo'q. Keyingi tub songa kelyapman. Necha ekan? 3. 3 tubga olib borib 3 qilaman, 1 bo'laman. Endi tub ko'paytiruvchilarga ajratgandan keyin 24 teng 2 dan nechta? Bitta, 2 ta, 3 ta. 2 ni nimasi bo'ladi? Kubi ko'paytirilgan 3. 2 ni kubi necha Mashhurbek? 2 ni kubi 8. 8 kira 3 24. Mana tub ko'paytiruvchilarga ajratdi, shunaqa bo'ladi. Tushundinglar? Mustafa? Bo'ldi.